Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Yana sizlarni kanalimizda biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan juda xursandmiz. Agar kanalimizga ilk bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga taqdim etayotgan ushbu liboslarimiz bir-birini takrorlamaydigan garoshkali ko'ylaklarni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan liboslarimiz malichida yo'q. Tikuvchilarimiz o'z mijozlariga libos tikishda, obunachilarimiz ham o'zlariga chiroyli liboslar tikishda ushbu liboslar fasonlaridan foydalanib libos tiktirishlari mumkin degan maqsadda ushbu videoni chiqarishga qaror qildik. YouTube kanalimizga joylab kelayotgan ko'pchilik liboslarimiz sotuvda bor. Liboslarning narxlari, razmerlari bilan tanishish uchun Telegram kanalimizga o'tishingiz kerak bo'ladi. Chunki Telegram kanalimizda va ekrandagi Instagram sahifalarimizda liboslarning razmerlari va narxlari bilan joylab boramiz. Ushbu ssilka orqali ko'rib, buyurtma berishingiz mumkin Telegram orqali. Ekrandagi Instagram sahifamizga ham obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi Instagram orqali ham liboslarning narxlari, razmerlari bilan ko'rib borishingiz mumkin bo'ladi. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va istaklaringiz bo'lsa, kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Biz ham vaqtida savol va takliflaringizga javob qaytarib borishga iloji boricha harakat qilamiz. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldiringlar. Navbatdagi videolarimizda obunachilarimizning iltimoslarini navbatga olgan holda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Navbatdagi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin.
E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.